Top jarima maydonchasi ichida xavfli vaziyat. Nurlo To'xtasinov, yana Iskandarov. Gol! Gol Jamshid Iskandarovdan ajoyib super gol. Nurloga qarang, Nurloga. Qayerga to'pni yetkazib beryapti? Oyog'iga qanday tushyapti to'p? Chap oyoqda berilgan zarba. Oh, chiroyli gol. Chiroyli gol, mana shu turning chiroyli goliga albatta da'vogarlik qiladi. Uchrashuvda hisob ochildi. Jamshid Iskandarov